Diqqat qiling, tezkor xushxabar. O'zbekiston fuqarolari uzoq kutgan kunlar kelmoqda. O'zbekistonda ish haqi, pensiya, stipendiya, nafaqa va oyliklar oshiriladi. Videorolikni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ring. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Agar kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni, videoroligimizga esa like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Alloh barchangizdan rozi bo'lsin. Diqqat qiling, O'zbekistonda ish haqi, oyliklar barchasi oshiriladi. Bu haqda prezident farmoni e'lon qilindi. Farmonga ko'ra, 2026-yil 1-iyuldan boshlab pensiya va nafaqalar hamda ijtimoiy reyestrga kiritilgan oilalarga bolalar nafaqasi va moddiy yordamlar barchasi 7% ga oshiriladi. Bunda yoshga doir eng kam pensiya miqdori oyiga 983 ming so'm, nogironlik pensiyasining eng kam miqdori esa 1,83 ming so'm bo'ldi. Ijtimoiy reyestrga kiritilgan oilalarga bolalar nafaqasining har oylik miqdori 3 yoshgacha bitta kichik farzand uchun 386 ming so'm, 3 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan bitta farzand uchun 295 ming so'm, oilaning 3-chi va 2-chi farzandlari uchun esa qo'shimcha 177 ming so'mdan to'lanadi. Keyingi har bir farzand uchun esa 118 ming so'm beriladi. Ijtimoiy reyestrga kiritilgan oilalar uchun moddiy yordamning oylik miqdori 450 ming so'm etib belgilandi. 2026-yil 1-sentyabrdan budjet tashkilotlari xodimlarining ish haqi hamda stipendiyalar miqdori ham 7% ga oshiriladi. 2026-yil 1-iyuldan boshlab pensiyani hisoblashning bazaviy hisoblash miqdori 504 ming so'mga yetadi. 2026-yil 1-sentyabrdan mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori oyiga 1,360 ming so'm, bazaviy hisoblash miqdori esa 440 ming so'm etib belgilandi deyiladi ma'lumotda. Hurmatli tomoshabinlar, videorolikka like bosib, videoni barcha pensioner tanishlaringizga yuborib qo'yishni unutmang.